Opajon. Ey, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Nima gaplar? O'tiring. Yo'q, o'tirmayman. Quvonchim ichimga sig'mayapti, opajon. Zo'r-ku, nima yangilik ekan? Nima bo'ldi? Haligi. Siz yaqinda amma bo'lasiz. Men esa ona bo'laman. Yaxshi. Nima qipti? So'yinchi berayim. Xursand bo'lmadingizmi? Juda ham xursandman. O'zimga sig'mayapman. Juda ham xursandman. Faqat siz homilador bo'libsiz. Hech kim homilador bo'lmagana. Qoyil, nima ekan debman yana. Qornim ochdi. Kiyimingiz almashtirib ovqat tayyorlang. Xo'p. Homiladormish. Hayotda bitta bu homilador bo'lmasin ekan. Hammaga jar soladi. Kecha kelib olib bu homilador. Men esa shuncha yil turmush o'rtog'imdan yashadim-u. Lekin bitta farzandli ham bo'la olmadim. Nahotki bitta farzand peshonamga bitilmagan bo'lsa, ey Xudo. Ertaga bu farzandini dunyoga keltirgandan keyin bu bolasini o'zini oldida o'ynatib o'tirsa-yu, meni havasim keladi-ku. Meni hasadim keladi. Bu bola dunyoga kelishi kerak emas. Ha. Kerak emas. Uni bir yo'lik qilaman. Firuza! Voy, Firuza? Ha? Nima bo'ldi, ayting? Qani keliniz? Esxonamni chiqarib yubording-a? Nima bo'ldi? Keliniz qani? Voy, kelin doktorga chiqib ketgandi. Biror bir ishim bormidi? Yana doktor. Sal shomolab qolsa doktorga. Oyi, bo'lsar keliningizga aytgan edim. Mana bu kiyimga dazmol urib qo'ying deb. Men ketaman deb. Qiyima dazmol urish? A? Shuni ham qilmagan. O'zingni qo'ling yo'qmi, bolam? Men shoshib turibman, tushunyapsizmi? Kelinim ham bechora, og'ir oyoq bo'lsa. Uyoqda uy ishlari, ovqat, kirchir. Yaxshi ham sigir sog'midi. Yaxshi ham dalaga chiqmaydi. U bechora kelini nima qilsin? Tayyor uy, hamma narsa yonida. Bolam, bolam. Ber. Sen qila olmasang, men qilaman. Qilmaysiz, o'zim qilaman. Qarab tursin, qo'limga tushsin. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Tobaya. Nima bo'lyapti o'zi? Oxirgi payt juda ham o'zgarib qoldi. Shu kelin homilador bo'ldi-yu. Bu bilan orasiga qora mushuk o'raladi. Firoz? Firoz. Ha? Oldimki. Hozir. Yaxshimisan? Yaxshi.
Aytgan narsangni olib keldim. Rostdan. Qani? Oy. Juda ham mazali. Yoqdimi senga? Yaxshi. Voy, bekitmi? Yeng. Oxirgacha yeng. Yana quloqi oyog'i kalta bo'lib qolmasin. Yeng, tiqilib qolmay yana. Ukam olib kelgan shirinliklarini yeng. Bizani topganimiz o'rtada. Suzuki xaltada ekan, deyakir. Onam bechara topgan tutganlarini bizani og'zimizga sop qo'yardilar. Siz esa xotinchingiz og'ziga sop qo'yibsizmi? Qoyir. Suzuki qishir. Ha, kelin. Endi o'g'ir tomonlikka o'tdingizmi, a? Uyalmaysizmi? Opajon. Yegim kelgandi-da. Ashuni yaxshi kelin bo'lsiz. Erizga tartis, hamma yop kelardi. Billa o'tirib yirdik. Bizda ham qorin bor, nafs bor. Uka. Xotin shirin bo'lmay qolsin. Opa. Bo'ldi qining. Endi yegisi kelgan narsani olib kelsam, buni nimasi yomon? Mana uyda shuncha narsa bor-u. Olib yeyvering. Aha, endi xotinchingizga olib kelgan narsangiz juda ham boshqacha ko'rinmoqda-da. Biz ham tatib ko'rgimiz kelyapti. Mamani olib kirib qo'ying xonamga. Nega qara, xafa bo'lmagin. Ma. Oxirgi chiyib qo'ygan? Yo, bo'ldi, o'tmaydi tomog'imdan. Ol, yeb qo'y dedim senga. Feruza? Sen ham darov arazlamagin. Feruza. Labbi. Oldimga keling tez. Men bora qolay. Turib tursin sizda. Ha, yaxshimisan? Ha, bora ver. Mumkinmi? Keling, keling. O'tiring. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Ha. Chaqirtirgan ekansiz. Feruzaxon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Menga biror-bir xizmatingiz bormi? Ha. Yozuvchi uni qo'yib turing. İşte menga gapiring. Feruzaxon. Endi anchadan beri kuzatib yuraman. Adashmasam 10 yildan beri meni qo'l ostimda ishlaysiz. Ha. Shunga yaqinda eshitishim bo'yicha indinga tug'ilgan kuningiz ekan. Buni qayerdan bildingiz? Har bitta rahbar o'z xodimini tug'ilgan kunini bilishi shart. Ayniqsa sizni. Tushunmadim.
Ya ya ya. Siz noto'g'ri tushunmang. Demoqchimanki, siz eng yaxshi xodimlarimizdansiz. Keyin sizga bir men o'zimni tug'ilgan kuningizga sovg'am bor edi. Mana. Tushunmadim. Nima bu? Shahar markazidan 3 xonali kvartirani kaliti. Siz shunga munosibsiz. Shu 3 xonali kvartira meni nomimdan sizga sovg'a. Mana oling. Yo'q. Men ololmayman. Keyin, Xudoga shukr, meni o'zim uyim bor. Rahmat e'tibor uchun. Tug'ilgan kunim eslaganingiz uchun. Birinchi urinishim o'xshamadi. Baribir o'xshataman. Omon, yaxshi uyda ekansan. Ovqat qilyotdim. Zira qomabdi. Shunda magazinga tushib chiqa qo. Xo'p. Xo'p, opa. Opa, to'xtang. Sizda gapim bor edi. Tinchlikmi? Nima gap, gapir. Haligi. Nima deyishgan hayronman. Faqat gapimdan xafa bo'lmang. Tushunmadim. Opa, ko'ryapsiz. Keliningiz yaqinda ona bo'ladi. Yaxshi nima qildi? Eshitdim. Opa, ko'rib turibsiz. Orqada har xil gaplar yuribdi. Tushunmayapman. Onam bilan ham gaplashuvdim. Xullas opa, meni fikrimcha turmushga chiqqaningiz yaxshiroq. Tushunmadim. Nima? Ammo maslik ortiqchalik qilyapmanmi? O'zim uyimda? Yo, uydan haydavassanmi? Yo'q, men noto'g'ri tushundingiz, opa. Uydan haydash niyatim yo'q. Lekin meni ham to'g'ri tushuning. Menga ham o'zim oilam kerak, opa. Oilali to'ksi. Nima? Sen oilini bizvonman mı? A? Ye, qoyil. Opa. Keliningizga nisbatan muomalangizni ko'rib turibman. Boshida unaqa emas deysiz. Ona bo'lishini eshitganingizdan keyin ancha o'zgarib qoldingiz. Menga qara. Bitta nima silami ota-ona bo'yotgan? A? Jetlis chiqib qopdim o'ylanib. Yo, xotinchiz miyiz zaharlavottimi? Men bolali bo'ldim, go'yo faqat sizlar bolali isladi, a? Opa, gapir. Meni noto'g'ri tushunyapsiz. Ortiqchalik qilyapmanmi? Bu gapini yana qanaqa tushunishim mumkin? Mayli. Men gapirmadim. Siz eshitmadingiz. Uzr, opa. Keremas ekanman. Nahotki o'zim ukam uydan ketding debdi. Bitta xotinning orqasidan. Aybim nima, qaytib kelganimmi?
خدای جان یرماز شاش میترسن خاله اوکم باش نایلندرب ارگت کنده یومسم قطعا منخی گبله گبرده بولالیمش بولالی با میکید که نمیده بولالی بود که آدم آدم بولاسیز یا آدم آدم هست ما بولالی با میکید که یاق ما خلش نخ کرستم کرستم خلا فرزندلی بولالر میکنسن یاق مخلا من شنگی جام که یعنی اوزیم بولیسم لیکن من حرکت قلمان اوش بولانم دنیا گاب که مستیک که خاله من سوانم که کریم آبسن کلم پاشه لیکن اونگه چون من دن یخ سبا میت برگه داپین او قدر از شرن چقب ده بولم یاقتم راسه هم شرن چقب ده او قدر جدم یاقب چشده تویگن نا قوشم چسکه یانگای بامم آیه ساقت نیچی بگنه بلسیز ما دو قز باب قالده تو قصده آوقت لام وامس کهش که آوقت زوره که نوز چه قولی گیدن آوسر لگیدن وقت ده خمه نرزق بگلشدن خی خی مینگه قره جان بالم بیاغدن کنگلهی نیبده سل اوزگی کلی بارسن آغ را یاغ اشلرنی قلب کرلرنی یوب مینه کنگلمگی قره بوترب دیو سز گولی زینم اگم بزن دنیا کلترگنیزده یو باشقه ده کوینه اینم اگم ما نامن چه یان ناوره است گره نیزده هیچ بومسه سیز گپرمازیز منی گپرترش که قویمه یپسیز هیچ بومسه من بو یگیت گپرسن نامن چه لاله یسن بیت ده خاطن سن دامه قولگه آل از گینه یا خاطر نقل باب قال دیزم حال بری لطم استن اوپه سلاغ زیزگی خراب گپری بونم دیگه نیست ها قولدن که گنچه قلب تروب تکو اوپه ها بگن کش خواگم باسه نمخب تا اوپه یه قنق از که بگن بولده که چه نیچی داقت لندی ارتلب که نانوشتا نیچی ده بوات ده وای بو اشتن کلشنی کتب قلیب ده بزه چه بزه من چه من سس خوب نمکل دیستیز اپه؟ هاز بارو برویی ما؟ اور؟ ارکی امسان اور؟ بزن ایرل ارگن این دمدی که بار اور؟ بار؟ بار اور؟ های های ارلشمی؟ وای نمه دیب سن؟ اور بار؟ بو نمه قلگنی بالم؟ او رامیده خواست کورسیز یخش گپرده ایمه سیگه نیچی برد ایت کم من؟ اوقت نوز وقت تایر لگن دب نیچی برد ارگه چی کریسن گه؟ سین آرخیده نمه من گپ ایشتیم کری؟ آلدم گی که؟ آدم گی که دیدم وای بالم وای بالم من قلگن این جان بالم شنق بولد بو برنجی تاب اند اکنجی تاب که دامس اوچنجی تاب ده آخه که جانم من نیاتم که دم ازور بالام
noto'g'ri ish qilding. U ham birovni bolasi. Mayli, alda. Mayli, kul. Qaytar dunyo. Tayyor turgin. Mumkinmi? Ya, ya, ya. Feruzaxon, keling, keling. Feruzaxon, keling. O'tiring. Chaqirtirgan ekansiz, tinchlikmi? Ha, chaqirtirgandim. Qalay? Ishlarda qiynalib qolmayapsizmi? Yo'q, rahmat. Bu qo'l ostingizda ishlaydigan xodimlaringiz gapingizga quloq solishyaptimi? Ha, yaxshi qapmasa. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin o'ylab qarasam 10 yildan beri meni qo'l ostimda ishlar ekansiz. Ya'ni bitta lavozimda. Men sizni lavozimingizni ko'tarmoqchiman. Voy. Bu nima deganingiz? Axir mendan oldin kelgan Rohat opa bor, Nodir opa bor. O'shalarni kirib ko'taring, xursand bo'lishadi. Menga 10 yil bo'ldi-ku. Yo'q. Ularni lavozimi sizdan keyin. Ular navbatini kutib tursin. Keyin sizga yaxshi ishlaganingiz uchun mukofot puli ham bor. Hozir. Mana, olib qo'ying buni. Bu juda ko'p-ku. Siz shunga loyiqsiz. Menga qaray. Mukofot pulini sizning qo'lingizdan emas, kassadan olaman. Pulingiz o'zingizga buyursin. Bu ayol pulga ham to'yib qolganmi deyman. Hali qarab tur. Og'zi ochiq baliq qarmoqqa ilinadi. Hozir. Voy. Oching shuni. Nima qilyotdingiz uyda? Namuncha ochishingiz qiyin. Uzr opajon, ishlar bilan bo'lib. Ishlaringni ham qursa o'tayiqqa. Kepsilar. Rahmat. Keldinglarmi? Shu vaqt bo'ling. Rahmat. Bo'ling. Xudoga shukr. Endi opa. Uyizga bir jiddiy masala bilan keldik-da. Lekin nozik. Xo'sh, qanaqa masala ekan? Bir jiyanimiz bor. Endi jiyanimiz ota-onasiz katta bo'lgan. Bizni qo'limizda katta bo'lgan. Shunga sizda ham bir turmush o'xshamagan qizingiz bor ekan. Ha.
Meryem canımını... Birinci turmuşu okşamadı. Ayolu hafta haloketge uçurup halok buldu. Şünge... Kızı ise kolunu sorup geldik. Kegen ileri uçun rahmat. Lekin bilesiz mi? Meni kızım niyem birinci turmuşudan ağzı küygen. Ağzı küygen katıq niyem püflab içadı. Doğru. Menim kozum açıqligi de şu kızımını egesige tapşırsam deyman. Kızımam farzantli bolsun. Yaş günlerini görüşünü menim xohlayman. Endi yaşlıda qolgan gap topam. Bir yaşlar gaplashib ko'rsin. Ma'qul kelsa. To'g'ri aytasiz. To'g'ri. To'g'ri. Men ham qizim bilan gaplashib ko'raman. Mayli, gaplashib ko'ring. Mayli, mayli. Lekin bilasizmi? Qizimni birinchi turmushi o'xshamaganini sababi Kiyo bepush edi. Ha. Ortada farzand bo'lmadi. Mayli. Shunday ham taqdirdir. Mayli. Balkim ikkalasi gaplashib ko'rsa, ajab emas. Bir-birini yoqtirsa. Mayli. Mayli. Mayli, biz ham boraylik. Biz ham boraylik. Uchrashtiramiz unda. Uchrashtiramiz. Iloh amin. Bo'pti, mayli. Yoshlar baxtli bo'lsin. Alloh amin. Alloh akbar. Firoz? Labbay. Men ishga ketdim. Senga hech narsa kerak emasmi? Omon aka. Bugun rostiyam lavash yegim keldi. Lavash deysanmi? Yaqin deganding-ku? O'zim uchun so'rayotganim yo'q-ku. Bolangiz uchun-ku. Lavash bo'lsa lavashda. Mayli, men bo'lmasa bora qolay. Yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi borib keling. Essiz. Omonni yana bitta bolasi dunyoga keladigan bo'pti. Nima? Tushunmadim. Yana bitta deganingiz nimasi? Voy. Voy. Omon etmaganmidi? Uni yana bitta ayoli borligini bilmasmidingiz? Bo'lishi mumkin emas. Nima deganingiz bu, opa? Voy. Siz aldab o'libmanmi? To'g'ri, sizga ham qiyin. Lekin hozir siz uni ishga ketdi deb o'ylayapsizmi? Sizga har doim shokoladlar Lavash, ertgan narsangizni olib kelib bergan sababi nima bilasizmi? Chunki u yerda ham bolasi bor. Chakaga o'tsin deb olib kelib beryapti. Siz xursand bo'lib yeyapsiz. Mayli. Orzular osmonda uchib, ishlaringizni qilib yuravering. Kelin poshsha. Lekin baribir ukamga havasim kelyapti. Malatis.
Oyjon. Oyjon. Bahodir Toyrovich. Uzr, noqulay paytda kelib qoldim shakli. Yo'q, yo'q. Qo'yish kerak edi. Keling, o'tiring. Maziz yo'q shakli, kerak kirarman. Yo'q, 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 hammasi yaxshi. Azgina mazam yo'q edi. Qani, nima bo'ldi, tichlimi? Uyda azgina muammo bo'ldi. Keniz bilan hozgina janjallashadigan bo'lib qoldik shekilli. Hayron qolaman. Shu kelinizga nima yetmas ekan, ha? Yegani oldida, yemagani ketida. Bahodir aka, faqat xafa bo'lmang-u. Nega oilangiz haqida menga aytyapsiz? Endi shunaqa noshukur ayollar ham bor-u. Yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Siz adashmasam, kuyov zoti Odila? Ha, ha. Keliningiz menga qarindosh bo'lar ekan. Keyin uyingizda har kuni janjal bo'layotgan ekan. Sizni chiqishtirishmayotgan ekan. Qachongacha shunaqa xorlanib yashaysiz? Keling, yassi. Uch xonali kvartiramni oling. Birga turmush quraylik. Nima? Chi? Siz oilangiz bor-ku, nimani deyapsiz? A? Men ajrashaman. Menga bunaqa oila kerak emas. Menga qaray. Bahodir Toyrovich. Qattiq adashdingiz. Juda ham qattiq adashdingiz. Ishingiz, pulingiz, o'zingiz boshingizda qolsin. Ahmoq. Ha. Mayli. Bir kun eshigim tagiga yalinib kelasan. Voy opajon, menga qarasan. Menga qara. Agar sen yana bir marta uyimiz deb o'tgan gapni tashqariga olib chiqsang, bug'ib o'ldiraman. Tushuntira oldimmi? Senga gapirmayman. Qorningni bo'lingga ham qarab o'tirmayman. Tushuntira oldimmi? Buni ham hech kim ketmaysan. Tushundingmi? Turing, qo'l ko'zimda. Senga ko'rsatib qo'yaman hali gap tashishni. Qizim. Bir gapni aytaman, faqat mendan xafa bo'lmagin. Tushunmadim. Nima gap, oyi?
hamma narsa ham jufti bilan yaratilgan. Yolg'izlik faqat yaratganga yarashadi. Ko'rib turibsan. Kundan kunga ahvolim yomonlashib boryapti. Qo'rqib turibman. Hozir ko'zim ochiqlik paytida seni ham egangga topshirsam ertaga mendan keyin qiynalib qolmaginda qizim. Kep turgan sovchilarni ko'ryapsan. Oxirgi kelgan yigitam ko'ryapsan. Ko'rding, uchrashding, gaplashding. Juda ham yaxshi oila ekan. To'g'ri. Ozgina qiynalgan oila. Lekin yigit kishini moli yerda. Shu yigitga rozi bo'lgan qizim. Oyi. Menga yoqmadi, nima qilay? Voy qizim. 18 yosh qizmi deying? Qizim. Ertaga mendan keyin yolg'iz qolib ketmagin. Ukang turmushga beradimi seni? Ukam. Tushundim sizlarni. Oyi, agar mana shu uyda ortiqchalik qilayotgan bo'lsam, chiqib ketaman. O'ligimni ham, tirigimni ham ko'rmaysiz. Bo'ldimi? Hamila bir, unisi, bunisi bu. Gapiring kerakmasan deb, ortiqchalik qilyapsan, deng. Voy bolam, noto'g'ri tushunyapsan bolam. Ona qilib yaratmasin ekan. Men juda ham qo'rqibman. Nimadan? Tinchlikmi? Agar farzandli bo'lmasak, men bilan ajrashasmi? Menga qara. Shu xayolingga nima gaplar kelsa, shu o'ylamasdan gapiraverasan. Qayoqdan o'ylab topasan bu gaplarni? Bilasizmi? Hayotda juda ham ko'p qiynaldim. To'g'ri, siz ham meni ham ikkinchi turmushim. Bu degani birinchi turmushingizni yuzingizga solmoqchi emasman. Lekin turmushdan qaytib kelgan qiz o'z oilasiga sig'mas ekan. Ish joyimda ham yaqinlarim tarafdan ham faqat dakki eshitdim. Bilasiz, shunday hayotdan yashab o'tgandan keyin chiroyli baxtli hayotga ko'nikishim juda ham qiyin bo'lyapti. Nimaga desiz, baribir ham ko'nglimda qo'rquv bor. Nimadir bo'ladi degandek. Sizdan bitta iltimos. Mayli. Mayli, hamma narsa mendan qizg'aning. Hamma narsani. Lekin bitta narsa
qizg'am men. Mehrni qizg'am men. Mehrga juda ham zo'rman. Sen unisidan xavotirma. To'g'ri. Gaplaringda jon bor. Lekin men sen o'ylagandek razil inson emasman. Buni bilaman. Lekin baribir qanaqadir hayotdan qo'rqib qolganman. Ayrim paytlarda qilgan yomonliklarim o'zimga qaytib keladi deb qo'rqaman. Farhod aka, juda ham qo'rqaman. Bilasmi hayotimda nima bo'lgan? Ayrim odamlar o'rganib yana ayrim odamlar o'rgatib boshqalar esa o'zgarib ketar ekan. Siz o'zgarmang. Iltimos. Hech qachon o'zgarmayman. Doim sen bilanman. Rahmat. Hozir. Farhod aka, assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Voy. Nima bo'xo? Yana chiqib keldingizmi? Qoch. Farhod aka. Nima bo'ldi sizga? Bunaqa ahvolda qayerdan kelyapsiz? Bilasam. Mendan bir yil oldin uylangan do'stim. Mana bugun o'g'liga beshik to'y berdi. Beshik to'y shunaqangi zo'r o'tdiki. O'tirgan mehmonlarni bilmadim u, lekin menga juda ham yoqdi, bilasan. Tushunyapsanmi, xotin? Menam shular kabi beshik to'y yoki o'g'il to'y qila olarmikanman? A? Menimcha bu savolga sen ham yo'q deb javob bersang kerak. Meni ham bolalarim eshikdan kirib kelsam u dadajon desa. Lekin qachon o'sha kun bo'ladi? Qachon? Ozgina sabr qiling. Iltimos qilaman. Lekin bunaqa bo'lmasa kerak. Bo'lmasa kerak. Bo'ladi. Chunki bularni men sezib turibman. Bu gapim bilan seni ayblamoqchi emasman. Meni birinchi hayotimda ham farzand bo'lmagan. Bunisida ham bo'lmasa kerak. Xafa bo'lma. Farhod aka. Mayli. Meni xohlamayapti deb o'ylayapsizmi? Men o'zimdan o'tgan o'zim bilvonman, Farhod aka. Sizga oxir bo'lmasin deb ko'z yoshlarim bekitib yuribman.
Nima bo'layotganini bilsangiz edi hammasini. Bo'lishim kerak. Ha. Farhod aka. Dugona jon, o'zing yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Voy, bilasanmi? Akam uylangandan keyin shunaqa o'zgardilar. Keneyman baraka topsinlar. Uyda ham ishlarni qilib yaxshi yuribdilar. Eng muhimi akamni ko'nglariga qarayapti. Juda ham xursandman keneyimdan. Endi xudo xolasa faqatgina shu yangilik kutyapmiz. Aytganing kelsin. Mayli dugonajon, keyin gaplashamiz. Keneyim kelyaptilar. Mayli, xo'p. Nozima. O'qishlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ovqat yeb oldingizmi? Tayyorlab qo'ygan edim. Ha, yedim. Yaxshi. Nozima. Ha. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'p. Akas qanaqa ovqatlarni yaxshi ko'radilar? Akam eng ko'p yaxshi ko'radigan ovqatlari go'shtli manta. Yo'q. Nima ekan? Yo'q, o'zim. Shunchaki so'radim. Keni, bekordan bekor so'ramaysiz-ku? Xolas bir surpriz qilmoqchi edim. Voy, namcha zo'r. Qanaqa surpriz ekan? Yo, faqat akamga aytasizmi? Itemi? Ha? Tinchlikmi? Voy! Zo'r yangilik-ku? Judayam. Akamga o'zim aytib qolay-kiney. O'zim aytaman. Bo'ptimi? Ularni qana xursand bo'lish o'z ko'zim bilan ko'rgim kelyapti. Faqat hozir hech kim yetmaysiz. Akam juda ham xursand bo'ladilar. Kelishdingmi? Yuring. Bugundan boshlab sizga faqat o'zim yordam beraman. Rahmat. Yuring, ketdik. Akam kelguncha zo'r surpriz qilamiz. Yuring. Feruza. Feruza. Iye, assalomu alaykum Farhod aka. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Keling. Xormi? Tinchlikmi? Yoqdimi? Mehmon kelyaptimi? Yo, mehmon kelib ketdimi? Eng qadrli mehmonim sizsiz, Farhod aka. Keling. Nima sababdan? Keling. Iye. Tinchlikmi? U kimmi? Tug'ilgan kunimi? Yuqoriga chiqing, yuqoriga. A, mayli. Qani. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Ko'p odamning ichini qizdirmagin. Tinchlikmi odamning ichini qizdirmagin. Nima gap o'zi? Bilasmi? Necha yil deganda voy. Allohga nolalar yetib boribdi. Aytishadi-ku, faqat yaxshi niyat qilsang, Alloh beradi. Bugun shu darajada xursandmanki, xursandchilikni tasavvur qila olmaysiz. Qani eshitinglar bizga ham.
siz yakında ota bo'lasiz. Nima? Rostanmi? Yana bir qaytarchi. Quloqimga boshqacha eshitdim. Qani? Yaqinda ota bo'lasiz. Ona va ota. Lekin Firuza, bilasanmi? Gapiraman deyman-u, lekin gapirishga hojat qolmayapti. Xursandligimdan hatto nima deyishimga ham hayronman. Xursandmisiz? Xursandman. To'g'risi. Rostdan. Ishqilib, umri bilan bergan bo'lsin. Ilohim, aytganing kelsin. Oling. Oling, oling. Siz o'tirib turing. Hozir men siz yaxshi ko'rgan ovqat tayyorlaganman. Olib kel. Mayli, mayli. O'zib olib kelaman. Olib kela qol. Xo'p, xo'p. Xo'p. Hozir. Ey Allohim. O'zingga shukr. Yo Allohim, o'zingga shukr, yetkazganingga shukr. Ishqilib, oxiri bilan bergan bo'lsin. Voy Nozima, bu nima qilganingiz? O'zim qilaman-ku. Voy, keney, xijolat bo'lmang. Sizga bunaqa ishlar mumkin emas. Voy. Men o'zim yordam beraman. Odam xijolat qilasiz, Nozima, rahmat. Yo'q, siz hijam xijolat bo'lmang. Rahmat. Agar birorta yana ishlaringiz bo'lsa, og'ir ishlaringiz bo'lsa, men o'zim yordam beraman. Hamma narsani qilib bo'ldim, rahmat. Mayli, kenoy. Xo'p. Rahmat. Baraka toping, iloy. Xo'p. Bo'lishi mumkinmas. Bo'lishi mumkin emas, yo'q. Axir do'xtirlar ham adashi mumkin-ku. Ular ham odam. Yoki texnikalarda xatolik bo'lgandir. Nega Farhod aka shuni tushunmayapti? Nimaga? Yo'q. Men farzandim bo'ldirmayman. Axir men buni necha yillar kutganman. Faqat yaxshi niyat qilaman. Nogiron bo'lsa ham, kasal bo'lsa ham dunyoga keladi. O'zim katta qilaman. Hech qachon voz kechmayman. Aslida hammasi ko'zim aybdor ekan. Kelinimni ko'rolmasdim. Qancha yomonliklar qildim. O'zimga qaytib kelyapti hammasi. Bu esa Allohning menga berayotgan sinovi. Ey Alloh, o'zing kechir qilgan ayblarim uchun. Faqat o'zing kechir. Aytmoqchimanki, nogiron tug'ilish xavfi mavjud. Qanday qaror qabul qilish o'zingizga bog'liq.
hozir vaqt bor. Agar xohlab desangiz, farzand ham olishingiz kerak. Keyinchalik kech bo'lishi mumkin. Feruza? Ha? Tam Feruz? Tinchlikmi? Nimaga uyga kirmayapsan? Ostonada o'tiribsan yoki mazang bo'lmayaptimi? Sizga Farhodiga sizga aytayman, aytmaymikan? Nima gap, tinchlikmi? Bilaman. Aytsam hozir. Ha? Bilasizmi? Doktorlar aytishdiki, farzandimiz rivojlanmayotgan ekan. Nima? Nima deding? Rivojlanmayotgan ekan. Yoki shu oy ichida oldirish kerak, yoki kech bo'larkan. Boshim qotib qoldi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham oldirmoqchi emasman. Oldirmayman baribir. Chunki necha yillardan beri kutganman. Feruz. Yaxshilab o'ylab ko'r. Agar bola rostdan ham nogiron bo'lib tug'iladigan bo'lsa, bunaqa bola kerak emas. Farhodga kerak emas. Nima biladiganingiz? Yo'q. Necha yillardan beri farzand tibnoqga zor bo'lib kelyapmiz-ku. Yo'q. Yo'q, Farhod aka. Toba qildim deng. Toba qildim deng. Toba qildim deng. O'chir og'zingni. Men bitta gapiraman. Bolani oldirasan. Tushundingmi? Tushundingmi meni? Bo'lmasam ket bu uydan. Ket. Doktor. Eshitaman. Haqiqatdan ham tug'iladigan farzandim nogiron bo'lib tug'iladigan bo'lsa, uni oldirib tashlay qolaylik. Biz ham shunday deyapmiz, lekin ayolingiz bunga ko'nmayapti. Yo'q. Men ayolimni bir amallab aldab shifoxonaga olib boraman. Narkoz qilib, o'zi ham bilmay qo'ya qolsin. Bola qorinda nobud bo'pti, nobud bo'pti deb qo'ya qolasiz. Siz tushunmayapsiz. Mayli, siz aytgandek bo'la qolsin. Lekin bu birinchi farzandingizlar ekan. Ertaga oqibati yaxshi bo'lmasligi mumkin. Bilaman. Hammasini bilaman. Bolani oldirsak bo'ldi. U yoqqa o'zim javob beraman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Bo'pti, xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p. Sen Feruza. Qoyil. Men sizni
bunchalik vahshilikka borasiz deb o'ylamagan edim. Endi meni ham to'g'ri tushun. Kelajakda nogiron bola boqish xohlamayman. Shuncha yil tinoqqa zo'r bo'ldingiz-ku. Nahotki boladan voz kechmoqchisiz. To'g'ri tushun meni ham. Menga ham oson tutma. Farhodiga nahot kelman. Sizdan o'z farzandingizni qotirga aylanishingizni eshitgan bo'lsam. Yo'q, yo'q. Men seni o'ylab, sen noto'g'ri tushunma. Feruza, jonim, hozir hammasini tushuntiraman. Juda ham to'g'ri tushundim. Hammasini tushundim. Sizga farzand kerak emasligini bildim. Yuragi urib turgan bolani qaysi yuragingiz bilan o'ldirib tashlagin deyapsiz? Yana mana aldab. Xudoning ishiga teskari ketmay Farhod aka. Doktorlar adashgan bo'lishi mumkin. Texnika adashgan bo'lishi mumkin. Lekin meni yonimda suyanchiq bo'lib turishni o'rniga bolani o'ldiramiz deysizmi? Feruza. Yuragi urib turgan bolani o'ldiraman deysizmi? Tasanno. Hali ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizni inson desam, odam qiyofasidagi shayton ekansiz. Bola nogiron bo'lsa ham o'zim katta qilaman. Qay holatda bo'lsa ham o'zim mehr beraman. Hech qachon ko'ziga tik gapirmaganman. Lekin bugun gapiraman. Bugun siz uyaling. Essiz sizga otalik nomi. Essiz sizga. Essiz sizga otalik nomi. Keting! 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 Bermayman. Yo'q, hech kimga bermayman bolamni. Bermayman. Bermayman bolamni. Bermayman bolam. Hech kimga bermayman. Yo'q. Yo'q. Tug'iladi. Ha, tug'iladi. Nohotki. Nohotki siz. Bu darajada bo'lsangiz. Odamlar tirnoqqa zor qo'yishdimi? Nohotki menga o'rdak bo'lishni o'rniga. Iltimos. O'zingni bos. Nohotki. Axir hayvon ham shu ishni qilmaydi-ku. Siz tushunmayapsizmi? Bu bolangiz. Bu farzandingiz. O'zingni bos. Odamlar gap so'zida. Boring keting. Boring. Xolajon, yaxshimisiz? Uydagilar hammasi yaxshimi? Allohga shukr, o'zing yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Kelinjon, men bir gap eshitib qoldim. Xo'sh, nima gap ekan xolajon? Eshitishimcha, yana ko'nglingizga olmang. Jiyanim, bolani oldirasan deyotgan ekan. Xolajon, men hech qachon bolani oldirmayman.
siz ham olirgin demang, iltimos. Yo'q, yo'q, kelin. Siz unaqa o'ylamang. Men boshqa maqsadda keldim. Hech qachon bolani oldirmang. Rahmat. Texnikalar, doktorlar adashishi mumkin, lekin Alloh hech qachon adashmaydi. Qizim, Xudo xohlasa hali ko'rasiz qizim. Meni aytdi deysiz. Uyingizda chaqaloqni yig'isi eshitiladi ona qizi. Xolajon, rahmat sizga ko'p ko'tardingiz. Qo'ynimni shunaqa ko'tardingiz. To'rt muchasi sog' salomat farzandlar bersin ilohi amin. Kelinjon, sizga yana bitta maslahat. Ayting xolajon. Faqat duo qiling. Duoda gap katta. Taqdirni faqat duo o'zgartira oladi ona qizim. Shunday to'g'ri. Bolajonim, ko'nglimni juda ham ko'tardingiz. Rahmat kattakon.